muhabbat tosh qalblarni ham yondirguvchi olovdir. Uning otashida lovullab yonmagan yurak yo'q menimcha. Axir qaysini ham majnun qilgan muhabbat emasmi? Ishq yo'liga kirdingmi? Demak, ortga yo'l yo'q. Gohida bu yo'lning oxiri armon bo'lib chiqar ekan. Sizni sevaman, sizsiz yasholmayman degan gaplar yolg'on bo'lib chiqar ekan. Telbadek suyib, ishqida kuyib, sovchi qo'yganingda rad qilsalar alam qilar ekan. Birgina bor yo'g'i birgina gap yuragingni chilparchin qilib tashlar ekan. Teng tengi bilan. Shunda sevganingni kim deb atashni bilmay taqdir oldida ojiz qolar ekansan. Borsam oltin eshiklaring yopildi. Dilim nafrat xanjarida chopildi. Borsam oltin eshiklaring yopildi. Dilim nafrat xanjarida chopildi. Kecha aldab ketgan eding ko'rib qo'y. Menga sendan go'zalroq qiz topildi. Kecha aldab ketgan eding ko'rib qo'y. Menga sendan go'zalroq qiz topildi. Hayot to'siqlardan iborat. Ularni yengib o'tish uchun insonga matonat kerak. Hayotda omading chopib, yo'lingni topib ketganingda soxta ulfatlaring paydo bo'ladi. Ular bir kuni tuzingni totib, nomingni sotib ketishadi. Ilonday sudralib, mushukday suykalib yursalar ham xato qilishingni kutadi. Nogoh yiqilganingda, diqqat bo'lib siqilganingda qani o'sha qo'shtirnoq ichidagi do'stlaring? Kim senga suyanch, dalda bo'ladi. Kuysa, joningga ota-onang kuyadi. Jigaring yo opang kuyadi, qolganlari suysa yolg'on suyadi. Bir kun kelib ushalganda orzular, oyog'ingni ostiga choh qazilar. Bir kun kelib ushalganda orzular, oyog'ingni ostiga choh qazilar. Oshingni yeb boshingga baxt qo'nganda, omadingni ko'rolmaydi ba'zilar. Oshingni yeb boshingga baxt qo'nganda, omadingni ko'rolmaydi ba'zilar. Haqiqiy do'st ota-ona. Ba'zan duo bilan el ko'karar deb gapiramiz. Ota-onaning duosi albatta ijobat bo'lgay. Gohida yoshlik qilib, beboshlik qilib, ularning ko'ngliga qattiq tegamiz.
Shunda ham boshimiz silab, baxtimiz tilab duo qilishadi. Bolam, orqamda qol. Ilohim, hamisha qo'llari duoda, umrlari ziyoda bo'lsin. Ammo unutmaylik, o'z kuching bilan shoni shavkat, moli davlat topishing mumkin. Lekin kezi kelganda ota-onangni bir qop tilloga ham topolmaysan. Ko'z yoshingni yomg'ir qilib yuborsang ham vaqtni qaytarib bo'lmaydi. Ko'z yoshingni to'ldirsang ham daryoga odam yana qaytib kelmas dunyoga. Ko'z yoshingni to'ldirsang ham daryoga odam yana qaytib kelmas dunyoga. Ey birodar, yaqinlaring g'animat, ota-onang topilmaydi tilloga. Ey birodar, yaqinlaring g'animat, ota-onang topilmaydi tilloga. Boshingga tashvish tushsa, dardu g'am yutganingda, najot kutganingda, akalaring tirgaging, ukalaring keraging. Har qadamda, har bir damda, aka-uka bir-biriga kerak bo'ladi. Ming qilsa ham begona o'z qondoshing bo'lolmaydi. Axir jigar-jigar, digar-digarda. Oramizda bir-birda nonni bo'lishib yegan, yeganda ham xursand kulishib yegan aka-ukalar ko'p. Lekin shayton insonlarni to'g'ri yo'ldan ozdiradi. Pul, moli davlat bir qorindan talashib tushgan tug'ishganlarni ham oqibatsiz qilib qo'yadi. Qarabsizki hovlining qoq o'rtasida iblis devori qad ko'taradi. Do'stlar mehr yarim yo'lda hormasin, xiyonatga bermang vafo hormasin. Do'stlar mehr yarim yo'lda hormasin, xiyonatga bermang vafo hormasin. Mol dunyo ko'zlarini ko'r qilib, aka-uka senu menga bormasin. Mol dunyo ko'zlarini ko'r qilib, aka-uka senu menga bormasin. Aka-uka senu menga bormasin. Ota-onang topilmaydi tilloga.